Avvalambor assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq muxlislari, aziz pazdorg'omliklar. Mana Pazdorg'om tumanidagi yog'och bozorni hamma yaxshi biladi. Bu yerda Zafar akamiz, To'qboylik Zafar akamizni juda ham ko'plar taniydi. Yog'ochlarni bugun narxini bomba narxda arzonlashtiryapti. Kerak bo'lsa sindirib tashlayapti narxlarni. Narxlarni qarang. Zafar aka, necha puldan qilib beryapsiz narxlarni? Narxlar Sinyaptimi, yo'qmi? Sinyapti. Mana bu Дюймовка larda ayting narxini. 40 ming so'mdan 50 ming so'mga sotilyapti. 35 mingdan qilib beramiz tan narxini. Mana bu 10lik дюймовка larni narxini 30 mingdan 35 minggacha qilib beryapmiz. 25 ming qilib beramiz. 4 metrlik дюймовка lar. 6 metrligi ham bor. 6 metrlik zavod дюймовка lari bor. Bir donasini 35 ming qilib beryapmiz. Aka, O'zbekiston bo'yicha agar pensiya olayotgan otaxonlar, onaxonlar bo'lsa, agar ularga misol 1 million pensiyasi bo'lsa, 10 milliongacha mahsulot beryapmiz. Shifer, taxta 2 milliongacha agar olayotgan bo'lsa pensiyalar, 8 milliongacha pensionerlarga beryapmiz. Qo'limizdan kelgancha yordam qilib. Так, mana bu taxtalarimiz va bruslarimiz. Bruslarimiz narxlari 80 ming so'mdan beramiz. 100 ming sotilyapti bu. 4 ga 15 lik taxtalar, zavodda taxtasi. Ha, mana bu 18 ga 5 lik taxtalar. Bir donasini hozirgi kunda narxlar tushirilgan holatda 135 ming so'm qilib beryapmiz. 150 minglik taxtalarni. Shiferlarimiz, master shiferlarimiz kelgan. Garantiya 60 oyga garantiya qog'ozi bilan yozib beramiz. Доставка si ichida. Mana shiferlarimiz. Sizga bemalol chiqib ketsak bo'ladimi, aka? Garantiya. Shiferga Aka, men 100% 100 kiloman. Bemalol Chiqsam sinib qolmaydimi? Sinmaydi. Garantiya. Garantiya. Qo'yingchi. E, aka, gap yo'q lekin bor-u. Mana. Aka, gap yo'q. Mahsulotga garantiya. Master degan shifer nomi bu boshqa shiferlarga qaraganda nisbatan o'ta kuchli va sifatli. 60 oygacha garantiya beramiz. Agar sinsa, yorilsa, tekin qaytadan qilib beramiz tomiga. Mana reykalarimiz, har xil reykalar bor. Shifer reykalar 7,5 gacha sotilayotgan reykalarni 6,5 ming so'm qilib beramiz. 6,5. Mana zavodda reykalari bor. Mana Pachkada. Стропила lar. 15 ga 5 lik taxtalarimiz bor, 6 metrlik. Bir donasini hozirgi kunda 160 ming qilib beryapmiz. 20lik, 20lik taxtalar 180 ming so'm qilib beryapmiz. Mana. Mana стропила lar. Стропила 130 ga sotilayotgan стропила 120 ming so'm qilib beryapmiz. Mana 3lik дюймовка lar bir donasini 65 qilib beryapmiz. 60 ming qilib beramiz. Yana Bitta sizni pasportni evaziga nasiya savdo qilib chiqarib bera olamiz. Butun mana shu o'zimizni O'zbekiston aqliga. Yana sizni nomingizdan kelsa, sizni подписчик laringiz, sizni muxlislaringiz yanada kelishtirib, kerak bo'lsa доставка larini ham qilib beramiz. Shunday. Zafar Texnik akamni xizmatlarni qilib beramiz. Bemalol xijolat bo'lmasdan kelingizlar mana. Allash yo'q. Zafar akamni pastda telefon nomerini qoldiramiz. Sizni nomingizdan aytib kelsin. Samariddin Muydinov. Xudo xolasa xalqimiz uchun chiroyli narxlar bo'ladi. Har xil mana OSBlarimiz bor, DVPlar bor, faner bor. Shiferda tirma turi bor, har xildan qilib beramiz. Arzon narxlarda kelishgan holda mana Qarab DVPlar, Ufani DVPsi bor. 70 minggacha sotilayotgan DVPlar 60 ming qilib beramiz. Mana ichkarida fanerlar bor. Mana OSBlarimiz bor, har xil turdagi birliklarini 130 minggacha qilib beryapmiz. Mana biri oltiliklari bor, mebelni laklangan tayyor polga, mebelga ketadigan mahsulotlar 125 ming qilib beryapmiz. Mana ikkiliklari bor. 240 ming so'm qilib beryapmiz. Оптом narxda kelishgan holda kelishtirib beramiz. Mana keyin 1,5ga 1,5 fanerlarimiz bor. Har xili bor, uchligi bor, birligi bor. Narxlariga kelsak, 110 ming so'm beshliklarni qilib beramiz, birliklarni 130 ming qilib beramiz, uchliklarni 70 ming qilib beramiz. Bemalol xijolat bo'lmasdan kelaveringizlar. Kelishtirib beramiz. Telefon raqamlarini qo'yamiz. Ikkita nomerni qo'ying. 90lik 190 67 76, 99lik 277 67 76. Bemalol telefon qilib, bemalol kelishlaringiz mumkin. Bemalol azizlar murojaat qila olasiz. Biz telefon raqamlarini qoldirib o'tamiz akamizni. Taxta deysizlarmi, shefer deysizlarmi? Zafar akamiz. Zafar akamiz nomerlarini bemalol qoldirib o'tyapmiz mana. Qadrdonlar murojaat qilaverasizlar. Taxta deysizlarmi, shefer deysizlarmi? Hammaligini ana endi bitta joydan xarid qilaverasizlar. Manzilga to'xtalaydigan bo'lsak, manzilimiz o'sha Taxta bozori, Taxta bozorining yon darvozasidan kiraverishda chap qo'lda mana ko'rinib turgan mana shu навес ni tagida to'g'ridan to'g'ri o'zlariga kirib murojaat qilib olaversalaringiz bo'ladi. E'tiborchi rahmat, Pazarg'om aktiv bo'lamiz. Samarqand aktiv bo'lamiz.